Uyda pul tursa uxlay olmas ekansan. Bankka qo'ysammikin? Yo'q. Ortimdan tushishadi. Ayniqsa anavi Jahongir deganlar o'zicha tekshirib yuribdi. Nimaga keldingiz? Uyingga kirg'izasanmi? Yo'q. Qo'rqasan, ha? Men pulga yollangan advokatman. Yollangan bo'lsang, jim ishingni qilib yurgin. Sud boshlandi. Kirsanglar bo'ladi. Qani, Yur. meni Sodiq Turg'unovich yubordilar. Bizda nima ishlar bor ekan? Har yili shu kasalxonada davolanadilar. Shunaqa. O'zlarini palatalarini tayyorlab qo'yasiz. Qachon palata bo'shasa, navbatlari kelsa, ana o'shanda keladilar. Marhamat, o'tiringlar. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Meni qidirib qopsiz? Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Nima haqida? Ikkalamizni bitta dushmanimiz bor. O'sha haqda. Meni dushmanim yo'q. Adashasiz. Adashmayapman. Siz ham uni taniysiz. Uni ismi Nazokat. Meni ketkizib oilamni rasvo qilganidek, sizni ham boshingizga yetadi. Ikkalamizni yo'q qilib, cholni boyliklariga ega chiqmoqchi maraz. Siz uni ishlariga xalaqit beryapsizmi? Yo'ldan olib tashlaydi. Xo'p, dushman bilan qanday kurashamiz? Yo'li bormi? Bor. Faqat chol menga ishonmaydi. Lekin sizga ishonadi. Hozir bu ilonni boshini yachmasak, sizni ham meni ham chaqib o'ldiradi. Afzalboy. Sizga bir narsa ko'rsatmoqchiman. Nima ekan? Mana. Shularni ko'rsa balki cholli aqli kirarmidi? Bu safar aniq ishonadi. Mayli, rasmni-ku Photoshop der. Lekin bu videoga hech nima bahona qila olmaydi. To'g'ri. Bu videolarni hammasini menga tashlab qo'ying. Xo'p bo'ladi. Demak, Jahongir bilan gaplashib olishim kerak. Jo'natdim. Rahmat. Hamma narsasini yo'qotgan odamlardan qo'rq deb aytishgan. Meni ham hech nimam qolmadi. Endi kuragim yerga tekkuncha kurashaman. Yetar endi shuncha cholni hurmat qilganim. Mana endi o'zizga keldi Afzalbek. Ha, Qoyilman. Charchamang.
Dada, Ha? Nargiz opa bilan gaplashdingizmi? U menga tegmas ekan. Menga aniq javobini aytdi. Dada, o'zingiz ham sal yoshrog'iga ko'ngil qo'ydingiz-da. Yosh kattaroq o'zingizga mosini topamiz. Shart emas. Umuman bu mavzuni yopamiz. Endi yolg'iz qolmang dedim-da. Sen borsan, menga shuni o'zi yetadi. Men ham gaplashib ko'raymi? Unga hozir uy kerak, pul kerak. Odamni ojizligidan foydalanish yaxshi emas. O'ziga munosib ko'rmadimi? Uni haqqi bor yo'q deyishga. O'ziga yoqmagan odam bilan yashashga majbur emas. Ha. Ayniqsa ayollarga oson emas. Shu haftaning oxirida Said bilan nikoh o'qitamiz. Nima? Dada, hali vaqtli. Bo'lmasam afzal Zakisdan ajrim bermaydi. Bizdan o'ch olmoqchi. Indamay yursak, haddidan oshadi. Dada, men bu haqida hali o'ylab ko'rishim kerak. Shundingiz-a? Hozir chol qayerda? O'sha eski davolanadigan kasalxonasida. Balkim birga borarmiz. Cholga bu bilan yomonlik emas, aksincha yaxshilik qilmoqchiman. U bor budidan ayrilmasdan oldin ogohlantirib qo'yish kerak. Aka, sizga ayrilgani yaxshi emasmi? Sizni shuncha qiynadi, yomonladi. Yo'q. U menga ko'p narsani o'rgatgan. Meni maqsadim uni xotinini asl basharasini ochib berish. Birga boraylik. Qo'limda aniq dalillar bor. Menimcha xotini yoniga kirgizmasa kerak. Xotinini kimdir chalg'itib turadi. Masalan, G'aybulla aka. Bizga 10 daqiqa yetadi. Ha, mayli. Borsak boramiz. Ikkalamiz bir bo'lsak, nazokat hech qayoqqa qutulib keta olmaydi. Kelishdingmi? Ha, mayli. Roziman. Yaxshi. Hovlidamiz? Men sizni uy ichida qidirib yuribman. Xo'sh. Birinchi ish kuni qalay bo'ldi? Maza qildim. Dugonalarim bilan maza qilib kulishib gaplashdik. Pari ham qaytib keldi. Matluba meni o'z lavozimimga tikladi. Kim bo'lib ishlayapsiz endi? Qarshingizda bosh hamshira Zulfiyaxon turibdi. Oho. Sizga mansab tegmasin ekan, ha? Voy, bu kunlarga erishish oson bo'lmadi. Axir bu qon bilan bu g'alabani qo'lga kiritdik. O'zingizda-chi? Nodirpa yaxshi ekanmi? Nodira to'kilib qopti. Rangi ketib qolgan. Qilgan ishiga pushaymon. Menga yordam bering deb rosa iltimos qildi. Mayli, dadasi. Yordam bering. Nima qilsa ham jigaringiz-ku. Men ham shuni harakat edaman. Sizni qo'lingizdan keladi. Men sizga ishonaman. Ish qilib tarbiyalanib chiqsalar bo'ldi.
Osonmas. Pora bilan qo'lga tushgan axir. Kaklik nafsi ila qo'lga tushadi deyishadi. Ko'zi kunda emas, kunida sinadi Zulfiya. Bilasizmi, bugun ishxonamizga kim keldi? Kim? Anuvchi Sodiq Turg'unovich keldi. Qara tulkimi? Ha, qarib quyilmagan xotinbozdek. Kelishi bilan ishonasizmi, Pariga qarasa. Bechara Parini rangi oqarib ketdi. Pari, yaxshimisan? Opa, Ha? Pariga qarasa qaraversin, lekin senga qaramasin. Nega menga qarayar ekan? Agar qarasa ikkita ko'zini yulib olaman. Bo'pti, menga qarab, Sodiq. tegish olib chiqqan qulupni aytamiz. Hozir Olib chiq. chiqaman. Qulupni aytamiz. Sodiq Turg'unovich. Sodiq Turg'unovich. Banu, keldingizmi? Nimaga menga aytmasdan bu kasalxonaga kelib oldingiz? Shunaqa bo'lib qoldi. Sizga aytishga ulgurmadim. Yoki joningizga tegdimmi? Nimaga jonimga tegasiz? Men sizdan xavotir olib, kasalxonaga borsam, siz u yerda yo'qsiz. Nima qilishni bilmay qoldim, qo'rqib ketdim. Xabar berishga ulgurmadim, Banu. Mayli, men sizga yaxshi ko'rgan choyingizdan damlab beraman. Yo'q. Tushunmadim. Choy ichgisi kelmayaptimi? Yo'q. Hech kim kelyapti, faqat yotarga yaqin menga mumkin emas ekan, doktor shunaqa dedi. Ha, hamshirani chaqirib yuboring. Kapelnasiga qarab borsin. Xo'p bo'ladi. Qarab borasizmi? Kechirasiz. Labbay. Ana bu 3-palatadagi kapelnisiga qarash kerak. Uzr, men u palataga qara olmayman. Tushunmadim. Sizlar bemor tanlaysizlarmi? Mabodo xo'jayiningiz ismlari Sodiq Turg'unovich emasmi? Ha, shunaqa. Nima edi? Men u palataga kirmayman. Sabab? Sababini eringizdan so'rang. Pari kim desangiz aytib beradi. Hoy, xotin bo'lsang, bunga ham gap o'tgan bo'lsa kerak. Cholni suyuqligini bilardim, ammo hamshiralarga ham osilib yurishini bilmasdim. Chaqirdingizmi? Bittasini koridorda ko'rdim. Kapelnitsani olib qo'ying desam, kirmayman dedi. Nimaga kirmas ekan? Ana katta doktorga aytib qo'ying bir. Hammasini ta'zirini berib qo'ysin. Mayli. Bu yerdan o'chiraman, siz u yerdan o'zingiz oling, xo'p? Hop. Mana Banu. O'zichi Banu. O'zi hamshiralar juda haddidan oshib ketishibdi-da. Menga hamchi bilmadim deb hali asabimga tegib ketdi. Boyim. Pari kim?
o'sha pari deganlari sizga salom aytvordi. Nega jim bo'lib qoldingiz? Muhabbat afsonasimi deyman-a? Bo'lgandaki, Nima? bu ayol mening boshimga ne kunlarni solmadi. Demak, sevganman deng. Ha, uylanganman ham. Ammo to'yim kuni Manzura meni pichoqlab ketdi. Qanaqasi? Men bilmaydigan shuncha narsa bor ekan-ku. Xotiningiz yuvosh, sodda ayol-ku ko'rinishidan. Nima, siz Manzurani taniysizmi? Uni ko'rgandek gapiryapsiz. Ha? Yo'q. Ko'rmaganman. Doim siz gapirganingizda shunaqa deysiz-ku. Juda ham yuvosh ayol. Uni ko'rinishi yuvosh. Ammo ichidan pishgan. Hammaga o'zini bechora qilib ko'rsatadi. Aslida qo'zichoq terisini kiyib olgan bo'ri bo'ladi, bo'ri. Buni qarang-a. Lekin biz Manzura haqida emas, Pari haqida gaplashayotgandik. Demak, o'sha go'zal ayol sizni xotiningiz. Bo'lgan. Atigi bir kecha. Nima? Berolmaymiz hozir qizimizni. O'qitishimiz kerak. Ha, o'qitamiz o'zimiz. Yo'q, hozir ko'pchilik shunaqa deyapti, ishonch. Ha. O'qitamiz deb ovolib o'qitishmaydi. Mayli. Ha. Salomat bo'ling. Qizing boshingda qolsin. Ha, hali ham qiz topmadingizmi, opa? Yo'q, qiz qirilib yotdi-yu, hammasini muammosi bor. Mamada ham o'qishi bor ekan. Endi mayli, o'qitaman. Kontrakt to'lashga ham rozi bo'lib turdim. Yo'q dedi-yu. Ha, aytgancha. Nabira muborak bo'lsin sizga. Qanaqa nabira? Voy. Lena o'g'il tug'di. Bog'li tug'ib qo'ydimi? Va o'g'limni bo'yniga ilib qo'ygandi. Esiz joydami? Xursand bo'lish o'rniga bir nimalarni o'ylaysiz-a, opa? Sizdan kelin qochib ketdi. Agar shunaqa niyati bo'lganda, ko'zingizni kuydirib uyingizda o'tirardi. Siz menga do'stmisiz yo o'sha o'risga do'stmisiz? Siz qayoqdan bila qoldingiz? Nima vala bilan bordi keldingiz bormi? Yo'q, bir tanishim orqali eshitdim. Voy. Hamma taniydigan tanishi qayerda ekan? Tavba qildim. Endi bolamni tezroq uylantirishim kerak. Bolasi bilan kevmasdan bir baroq qilib uylantirishim kerak. Odam bo'lmasa ekan-da baribir. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Uzatadigan qizingiz bor ekan. Hozir telefon orqali bo'lib ketdi-yu hamma yoq. Sovchilikka bormoqchi edim. Ha? Ha, xo'p. Qiz qirilib ketibdimi? Topaman. Baba topaman. Noz qiladi hammasi. Bolasini yetim qilasizmi, opa? Qanaqa bola? Voy, qo'ysangizchi. Tavba. Bir kecha deng. Ha, bir kecha. Munosabat uchun yarim kecha ham yetadi.
Pari deganlari keyin nima qildi? U menga xotinlik qilmadi. Unga katta villa, mashina olib berdim. Kassasiga pul qo'ydim. Shunda ham sizni sevmadimi? Men to'ydan keyin kasalxonaga tushdim. U esa qamoqqa tushdi. Demak, xotiningiz Manzurani o'rniga uni qamashgan. Manzura maraz ishni toza qilgan ekan. Umuman javobgarlikka tortishmadimi? Yo'q. Shuning uchun ham u mendan qo'rqadi. Tili qisiq. Chunki qo'limda dalillarim bor. Kerak bo'lsa, bir kunda qamatib yuboraman. Shuning uchun unga hech narsa bermagansiz, a? Xo'sh. Hech narsa bermaganimni qayerdan bilasiz? Mas paytingizda menga hammasini gapirib bergansiz. Esingizda yo'qmi? Balkim. Uni ketib haydaganman. Keyin u meni xor qilgan. Ancha qiynalgan ekansiz boyim. Bilmagan ekanman. Shunaqa. Bono, sizdek meni hech kim hali sevmagan. O'zi ahmoq xotinlar bilan gaplashgan ekansizda. Ular sizni yaxshiligingizni qayerdan bilsin? Mana men sizni qadringizga yetaman. Ana endi o'zga keldingiz. Ana endi choyingizdan bor-u. Bitta damlang o'shandan, boring bitta. Xo'p bo'ladi. O'zimni bonoyim. Boringizga shukr, omon bo'ling. Rosa ham qolib ketding-a? Mayli-yu, yordamim tegdi-yu. Ish qilib beringdan gap eshitmaysanmi? Yo'q, indamaydilar. To'g'ri tushunadilar. Oldin rashk qilardilar. Hozir ancha o'zlariga kelib qolganlar. Mayli, unda tezroq narsalaringni yig'ib birga chiqib ketamiz. Oppa, hozir Sodiqboyning xotinini ko'rdim. Qaysi birini? Yangisini-da. Ko'rsangiz, xuddi kalta kesakka o'xshaydi. Unaqalar bilan kalta kesaklar yashaydi. Menga kapelnitsani olib qo'ying dedi. Olmayman ham, kirmayman ham dedim. Janjal qilmadimi? Ustingdan arz qilaman dedi. Eringizga Paridan salom aytib qo'ying dedim. Pari, sen ham qitmirsan-da. Shunaqa alamlarim bor. Ichimdagi shayton dorisiga zahar qo'shgan dedi. Pari, tavba de. Biz jon olmaymiz. Biz uni davolaymiz. Shu yodingda tursin. O'zi bilasan-ku bizda qanaqa insonlar yotishini. Bilaman. Mayli, qo'yavering, menga e'tibor bermang. Sen-chi uni xonasiga umuman kirma, nariroqda yur. Yur, ketamiz. O, Sodiq Turg'unovichni Parisi sizmisiz? Ha? Salomimni yetkazdingizmi? Yetkazdim. Sevgi tarihingizni ham eshitdim. Xo'sh. Qanaqa ekan sevgi tariximiz? Noshukrlik qilibsiz-ku. Erimmi shuncha narsasini olibsiz. O'sha eringiz menga ninasini tiqib olib, kasalini yuqtirganini ham aytdimi? Kamiga oilamdan ajratib olgan. Majburlab xotin qilganini ham aytdimi? La'nati kasalini shuni orqasidan orttirganman. Hayotim ostin-ustin bo'lib ketdi.
tupa-tuzi oilam bor edi. 2 farzandim, yaxshi ko'rgan erim bor edi. Qaynonam kasalligimni bilib ajratib oldilar. Men ko'chada uysiz, xor bo'ldim. Unchalik emasdir. Erim shuncha pul bergan ekan. Mazza qilib yashash kerak edi. O'sha pas eringiz hamma narsasini qaytarib olgan. Ehtiyot bo'ling. Sizni ham chuv tushirib ketmasin. Nima bergan bo'lsa hammasini qaytarib oladi. Bunga rahmingiz kelmasin. Ketdik. Bu chol men o'ylaganimdan pishiqroq chiqdi-yu. Nima dedi? Igna tiqib olgan deydimi? Voy, g'irchinni ekan bu odam. Vaqt borida bu yerdan surib olish kerak. Nazokat, oladiganingni olib bo'lding. Boshqa yerlarim oldida buni yuvosh deb yurardim. Yuvoshga sira ham o'xshamayapti. Hamshiralar umuman ishlashmas ekan. Boringizga shukr, Banu. Bu yerga o'zi nimaga keldingiz? Shuncha kasalxona bor shaharda. Men shu yerda, Banu, 10 yildan beri davolanaman. Ular meni kasalimni qanaqa davolash yaxshi bilishadi. Oling. Oldinlari boshqacha kutib olishardi. Hammasi o'zgarib ketibdi. Sodiq Turg'unovich. Labbay. Men bir narsani bilmoqchiman. Xo'sh. Pariga bergan uy, mashina hammasi qolib ketgan? Hisobidagi pul qolgan. Unga uy ham, mashina ham berganman. Villam bilan trekeri qaytib olganman. Xotinlik qilmagan ayolga ne shuncha narsa berishim kerak? Men ham sizga xotinlik qilmayapman. Mendan ham qaytarib olasizmi? Meni tashlab ketmoqchimisiz? Marhamat. Bu yoqqa. Restoranga nega keldik? Bismillahirrahmanirrahim. Choy ich. Rahmat. Nima qilsamikin? Xotin tuqqani aytsamikin? Bilsa oldiga chopib borsa kerak. Aniq bo'ladi. Aytmayman. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik? Olmamlardan ye. Menga qara. Bugun uchrashuvga chiqasan. Qanaqa uchrashuv? Chiqmayman, oyi. Agar senga ona kerak bo'lsa, chiqasan. Agar chiqmasang, onang o'ldi deb sovla. Oyi. Nima oyi? Nima oyi? Shu meni azoblab mazza qilsangiz kerak-a? Bolam, onalar faqat bolasini baxtini o'ylaydi. Voy, o'zi seni baxtingni boshqa nima kerak menga? Sen tinib-tinchib
Baxtli bo'lib yurganingni ko'rsam bo'ldi. Mayli. Siz uchun chiqaman. Baraka top. Qayerga borish kerak? Soat rovni oldida Chilonzordagi parkka borish kerak. Kech qolmagin, xo'p? Hey, Gulpiloval. Aha. Qizni rasmini yuvarib qo'yaman. Voy xudoga shukr, ko'ndi. Voy ko'mmaydi deb o'yladim. Yuragim chiqib ketdi deya. Yaxshi ham xotin tuqqan etmadim. Etsam likillab ketib olardi. Xudoyim. Nima, restorandan olib, restoranga sotamizmi? Unda nima foyda qoladi? Amunda arzonroq sexdan olsak, ustiga qo'yib sotsak, foydaga qolamiz-ku. O'zing qilib bera olmading-ku. Endi jim bo'l. Menga o'rgatma, o'zim bilaman. Tavba qildim. Shunaqa ham qo'polsiz? Erkak kishi qo'polligi bilan chiroyli. Qaysi aqlim bilan erga tegdim o'zi sizga? Pari, aytganingcha bor ekan. Opa, ichimdagini to'kib oldim. To'g'ri gapirdimmi? To'g'ri gapirding. Indamasdan ketarmiding? Boplading. Erchalari xotinlariga o'zlarini jabrdiyda qilib ko'rsatibdi. Bilmaydiki, nechta ayolni bebaxt qilganini. Ayolim Anoyga o'xshamaydi. Opa, shu odamni ko'rmasam kerak deb o'ylagandim. Yana to'qnash keldim. Odam bilan ko'rishadi-da, Pari. Birovni haqqi birovda qolmaydi. Yomonga o'lim yo'q, yaxshiga kun yo'q deb mana shuni aytishar ekan. Balki Xudoyim tavba qilishi uchun imkoniyat yaratgandir. Bunaqalar tavba qilmaydi. Endi har ehtimolga qarshi so'radim-da. Siz mendan kechmasangiz, men ham sizdan kechmayman. O'zingiz bilasiz, dushmanlaringiz tiqilib yotibdi. Xudo biladi, yana nimalar qilishadi. Erim masdan rasmlarni Photoshop qilganini qarang. Bittasi kelganda. Nazokat g'aybilarning xotini bo'lgan deb. Ishonmadim gulim. Ular meni sizdan ayirishmoqchi. Bilaman Bonu. Lekin ularning yolg'onlariga ishonmayman. To'g'ri qilasiz. Jahongir. Kech bo'lganda bu yerda nima qilyapsiz? Xabar olgani kelgandim. Boyim yaxshilar. Uyingizga borib damingizni oling. Nazokat Botirovna. Tashqarida sizni bir odam so'rayapti. Menimi? Ha, sizni? Kim ekan? Bilmasam. Men hozir qaytaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga qolib ketdingiz? Ishlar ko'payib ketdi-da. Kapelnitsalarni olgunimcha kech bo'lib ketdi. Ha, mayli. Bu safar indamayman. Keyingi safar? Iltimos. O'zi charchadim. Uyga ketaylik. Issiq choy ichib, maza qilib kino ko'ramiz-a. Ovqatlaringiz bir ham shirin chiqadi. Siz uchun
bir nimalar olib kelganman. O'zingiz ovqatingizni qilib berasiz-da, maxsus retsept bo'yicha. Mayli, sizga yo'q deb bo'ladimi? Bolalarga ham qarash kerak. Bugun ishlab charchadingiz. Bolalarga o'zim qarayman. O'zim o'rgili. Yaxshi ham borsiz. Yo'lda dadamlarnikiga ham kirib chiqamiz. Xo'p, mayli. Qani ketdik. Nima bo'ldi? Hech nima. Ko'zingni yum. Nega ko'zimni yumaman? Ko'zingni yumgin, iltimos sendan. Faqat ochvorma. Voy. Qani, yum. Xo'pmi? Yur. Ehtiyot bo'l, yuramiz. Sekinroq. Qayerga ketyapmiz? To'g'riga. Hozir to'g'riga yuramiz. Anhorga tashlab bormaysizmi? Yo'q. Anhor yo'q bu yerda. Ko'zingni ochma. Qaydan bilaman? Hu derazadan eshikdan chiqarib Ko'zingni ochma, to'g'riga yuramiz, to'g'riga. Yo, endi-chi, pechenye tanlashga shunchami? Ha, bu yerda zo'r shirinlik bor ekanda. Shu yerda tur, ehtiyot bo'l. Ana endi ochsang bo'ladi. Voy. Nima bu? O'zing xohlagandek-ku romantikani. Qilmaysiz degandek. Bu senga. Rahmat. Endi meni kechirasanmi? Bu yarashuv sovg'asi. Muncha chiroyli. Rahmat. Men uchun shuncha harakat qilibsiz. Arzimaydi. Qani, o'tiramizmi? Ha. Yo'qdimi senga? Judayam. Hozir. Farqat qo'lyapti-yu. Allo. Dada, qalay bo'ldi? Zo'r. Ha, unaqada men ketdim. Mayli borgin. Xotining kasal ekan. Xo'p. Xo'p. Farhodmi? U ham yordam berdimi? Ha, bu hammasi uni ssenariysi. Qoyil. Rejissor o'zim. Xo'sh, nima buyurtiramiz? Ofitsiant, qarab oling. Yana sizmi? Mana shu yerimga keldingiz. Nimaga chaqirtirdingiz? Ha, men chaqirtirdim. Nimaga? Sen bilan gaplashadigan gaplarim bor. Menda yo'q. Yaxshi. Senga bir narsani ko'rsatishim kerak. Toba. Yosh bolaga o'xshaysiz. Yana Photoshop qilib keldingizmi rasmlar? Men ham, erim ham bu narsalarga ishonmaymiz. Katta odamsiz. G'alati qiliqlar qilasiz. Mayli. Senga qizig'i bo'lmasa, eringga ko'rsataman. To'xtang. Gapiring. Gapiring, nima? Menga qara. Ering bilib qolishidan qo'rqasan-a? Qo'rqmayman. Shunchaki mazasi yo'q odamni yuragini siqqim kelmayapti. Qo'rqasan. Bo'lmasam, nega meni o'ldirmoqchi bo'lding?
yo meni bilmaydi deb o'yladingmi? Chunki meni qo'limda katta bomba bor. O'zingizga juda katta baho berasiz-a? Yana shu bomba bilan o'zingizni portlatib yormay? Ko'ramiz. Rahmat. Marhamat. Ular pastga tushib ketishdi. Ha, toza. Xo'p. Baliq aytamiz-a? Mayli, baliqxo'rlik qilamiz. Bo'ladi. Bizga baliq. Xo'p. Aytib qo'ymaysizmi bir og'iz? Surprizni aytib qo'ymaydi-ku. Menga qarang. Pishiriqlarimni o'xshamaganda ham sizni qo'lingiz bormi? O'zing nima deb o'ylaysan? Ataylab meni asabimni buzib, maqsad shu yerga olib kelish bo'lgan, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Boshqa yo'li yo'qmidi? Sizdan zo'r artist chiqar ekan. Ha, endi bunday qilmasa ishonmasding-da. Ssenariyni o'g'ling yozdi, rejissor o'zim. Qaranglar-a, men aktrisa. Mana, tayyor. Jamoa. Menimcha, men seni yana sevib qolyapman. Ishonmayman, siz yolg'onchisiz. Voy rostdan, ko'zimni qara. Shu ko'zlar aldaydimi? Aldamaydimi bu ko'zlar? Nozi? Nozi? Ha, bu yoqdaman. Erni ham kutib olishni bilmaydi. Ha, nima bo'ldi? Namuncha xursandsiz? Ha, BBC xabarlardan bexabar qolibsan-da. Bugun dadam bilan oyimga romantika uyushtirdim. Oho. Oyimni xursandliklarini ko'rsang. Hali hech qachon bunaqa xursand ko'rmagandim. Xursandliklardan yig'lab yordilar. Dadamchi lekin shu esimni taniganimdan beri menimcha oyimga birinchi marta surpriz qilishlari. O'z oyim bundan ham yaxshisiga arziydilar. To'g'ri. Ayol kishiga e'tibor kerak. Ha, nima bo'ldi? Kasalga o'xshab yotib olgansan. Bunda bir kutib ol. Farhod aka, yo'qmi? Mazam bo'lmayapti. Nima bo'lmayapti? Issig'im chiqdi. Mazang bo'lmayaptimi? Qani? Issig'ing yo'qmi, mashinnik? Issig'im bor demadim, issig'im chiqdi dedim. Oyjon kelib qaradilar, dorilar berdilar, issig'im tushdi. Oyimning yaxshiliklarini ko'rdingmi? O'z qizlaridek munosabatda bo'lyaptilar. Shuning uchun oyimning qadriga yetgan Nozimaxon. Xo'p, bo'ladi, amirim. Mana shu yoqda lekin shunaqa chaqir endi meni. Ha, xo'p. Hozir ovqatingizni to'g'rilab beraman. Mastava qilib berganlar oyijon. Voh. Qo'yningizda ilonni kattasini saqlab yurganingizdan xabaringiz bormi? Kimni aytyapsan? Bu qiz pul topyapman deb bunaqa kech kelishi menga yoqmayapti. Har kuni yuragimni hovuchlab o'tirar ekanman-da. Bu qiz qachon kelar ekan deb. Nega tushunmaysan ey? Shu borayotgan oilasi bilan tanishib kelsak bo'lar ekan. O'g'lim hozir ancha o'zgargan. Ingliz tilidan IELTS olmoqchi. Va nihoyat o'qishga qiziqibdi. Bu uchun dadamga rahmat. Mana do'stlarim, biz hozir ayolim bilan baxtli onlarimizni belgilab, sayr sayohatga chiqdik.